boylikni yomon ko'radigan odamlar ham o'zi boy bo'lishni xohlaydi. Masalan, hech kim men boy bo'lishni xohlamayman, menga pul kerak emas demaydi. Lekin shunchaki inson o'shalarga yeta olmaganligi uchun va ana shundan to'sib turgan ong ostidagi bloklarni topa olmaganligi uchun ham nima qiladi? Og'ir-og'ir harakat qiladi. O'xshamagandan keyin bo'ldi, kerak emas, boy bo'lmayman. Ana falonchini ko'rdim, ana pistonchini ko'rdim deb turib o'zini chegaralashni boshlaydi. Vaholanki bularni hammasi mana, ya'ni mana shu yoshlikdagi olingan e'tiqodlarning natijasida inson o'ziga o'zi bilmagan holatda pul jarohatini hosil qilib oladi. Misolcha aytaylik, pulni mana pulga bo'lgan programmani polnosti bitta odam deb tasavvur qilsak. Aytaylik, sizning orzuingiz qanaqadir bir manzil, 1 km yugursangiz qanaqadir bir orzuingizga yetasiz.